Yasribdan keldim. Xush kelibsan. Sizni o'g'lingiz bormidi Abdulloh degan? Alhamdulillah, yuzlari munavvar o'g'lim bor Abdulloh dedi. Man Bani Najjor qabilasining topshirig'i bilan keldim. Siz sevgan, siz suygan o'g'lingiz Abdulloh Yasribda qazo qildilar, olamdan o'tdilar. Shu paytgacha juda ko'p musibatlarni ko'rgan bu oqsoqol odam qancha-qancha yaqinlardan ayrilganda ham bunday holatga tushmagan Abdulmuttolibning oyoqlari o'ziga bo'ysunmay qoldi. Asta bukilganicha yerga cho'kkalab qoldilar. Ko'zdan oqqan yoshlari oppoq soqolini uyutib yuborgan edi. Abdulloh o'g'lini esladilar, ko'zlaridagi nurlarini esladilar, yuzlaridagi istarani esladilar. Nihoyat shu o'g'limdan ayrildim dedilar. Birdan xayoliga endigina 2 oygina yashagan kelini keldi. Qanday qilib bu gapni aytaman dedilar. Asta o'zini qo'lga olib hujra tomon yurdilar. Ichkaridan kelini chiqib keldi. Qizim dedilar. Allohning taqdiri ekan. Abdullohdan ayrildik. Yasribda olamdan o'tibdi dedi. Amina onamiz o'zlarini yo'qotdilar. Chiqib ketayotganda xayrlashgan erini esladilar. Har kuni erkalatadigan erini esladilar. Dunyodagi eng baxtli oilamiz degan kunlarni esladilar. Yig'lab yubordilar. Lekin Abdulmuttolibni ham, Amina onamizni ham qalbiga bitta berayotgan rohat bor edi. Amina onamiz bu rohatni Abdulmuttolibga shunda aytdi. Bobojon, tug'ilajak nabirangiz endi yetim tug'iladimi dedilar. Ya'ni homilador edilar. Abdulmuttolibning qalbida bitta ilinch bo'ldi. Har qalay o'g'lim Abdullohdan bir meros bor ekan-ku dedilar. Allohim, mana shu ne'matingga ham shukr dedilar. Abdullohdan ayrilgan bo'lsam endi nabiram dunyoga keladi dedilar. Va shu kundan e'tiboran keliniga qiziga bo'lgandek munosabatni bildirib, dunyoga kelajak nabirasini o'ta intiqlik bilan kutdilar. To'g'ri, unga qadar nechta nabiralar ko'rgan, nevaralar, chevaralar ko'rgandi. Lekin hech qachon mana shu nabirani kutganchalik kutmagan edi. O'zi ham hayron bo'lar, boshqalarga aytar, shu nabiramni tug'ilishini boshqacha kutyapman, hayronman deyardilar. Qalbida muhabbat jo'sh urardi. Ba'zi bir g'ibbatchi ayollar esa Abdulmuttolibni gangitib olishmi ham bo'lishdi. Qoldilariga chiqib, Aminani tekshirishga ruxsat bering. U homilador emas dedilar. Boylikka ega bo'lish uchun sizning uyingizda o'tirib turchog'i. Homilador ayol bunaqa bo'lmaydi. Na yuzida bir dog'i bor, na ko'ngil aynishi bor, hech narsa yo'q. Homiladorlikni sezmayapmiz, tekshiraylik dedilar. G'azablangan Abdulmuttolib, la'nat bo'lsin sizlarga. Meni kelinimni yolg'onchiga chiqaryapsizlarmi dedi. Kelinimning batnida mening o'g'limdan bo'lgan meros bor. Inshaalloh u dunyoga keladi. Sizlar uni yolg'onchi qilmanglar. Kelinim yolg'on gapirmaydi dedilar. Bu gap Amina onamizga kelganda mayusgina kulib qo'ydilar xolos. Chunki o'zlari ham hayron bo'lardilar. Odatda homilador ayollar shikoyat qilar, ko'yni aynirar, qiyinchiligini ko'rardilar. Lekin Amina onamiz esa kundan kunga yengillashib borardilar. Yuzini birorta joyda nuqtadek dog'i yo'q edi. Ko'zlari ham chiroyli, yuzlari go'zal bo'lib borardi. Hatto bir narsani hech kimga ayta olmasdi. Ba'zan kechalari eshikka chiqqanda bilmasdan oyoqlari bir narsaga turtilib, qoqilib ketsa, ko'ziga ko'rinmas sharpalar ushlab qolardi. Yiqilmasin deb qolardi. Hatto bir kuni oftobda o'tirganlarida beixtiyor osmondagi yonida turgan daraxtning shoqi mundoq engishib soya qilib turganini ko'rganda yugurib uyga kirib ketdi, qo'rqib ketdilar. Nima bo'lyapti deb tushunmasdilar. Nega bunday bo'lyapti? Atrofimdagilar kim ekan? Nega men yiqilsam ushab qolyapti? Nega men kundan kunga go'zallashib boryapman deb hayron bo'lardilar. O'zlarining tanalarida olib yurgan zot hali dunyoga kelmasdan Alloh tomonidan ikrom ko'rsatilayotganini sezmasdilar. 9 oy ham o'tib ketdi. Intiliqlar, kutishlar, orzular nihoyasiga yetdi. Nafaqatgina bu, u 2 oilani, Abdulmuttolib va Amina onamizning kutishlari edi. Bu kutishni maloikalar ham kutayotgan edi. Butun borliq olam kutayotdi. Arshga ismi yozilgan zotning dunyoga kelish daqiqasi yaqinlashganligi to'g'risidagi xabar butun malakut osmoniga tarqadi. Siz kutgan daqiqa keldi deb Alloh amr qildi. Muhammadim, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam hozir tug'iladilar dedi. U zotning tug'ilishlarini eshitganda butun farishtalar o'rinlaridan turib ketdilar. Borliq hayvonlar bir-birlariga fasohat lisoni ila muborakbod qildilar. Oxiri zamon rasuli dunyoga kelyapti deb hammaga xabar ketdi. Inson eshitmadi xolos. Butun osmon ahli eshitdi. Farishtalar o'rnlaridan turdilar. Marhabolar aytdilar. Shuning uchun ham mavlid shu joyga kelganda biz ham o'rnimizdan turamiz, xuddi o'shilar kabi. Go'zal bir holat. Amina onamiz sezdilarki, bola tug'ilish arafasi yaqinlashib qoldi. Bittagina eridan qolgan merosi bor edi.
Bu ham bo'lsa Umma Aymana degan qora cho'ri ayol edi. Boshqa narsa qolmagan. Umma Aymana doya edilar. Umma Aymanani chaqirdi. Umma Aymana, men hozir tavallud qilaman shekilli. Qornimda og'riq ham yo'q, lekin g'alati his qilyapman dedi. Vaqti soat yaqinlashganini ko'rgan Umma Aymana bunday nodir holatni o'zi boshqara olmayman deb qo'rqqanidan bir necha kishiga doyalik qilgan Fatima doyani chaqirib chiqdi. Qo'shnisi bor edi doya ayol Fatima deb. Fatima doya ham Umma Aymana ham Alloh ulardan rozi bo'lsin. Tarixda büyük zotning doyasi bo'layotganidan bexabar edilar. Ular yugurib chiqdilar. Qarasalar Amina onamiz tavallud holatida turibdilar. Keldilar, atrofida turdilar. Qizim bardam bo'l dedilar. Lekin ular bir-biriga qarab yelkasini qisib hayron bo'lardilar. Chunki ayni shu paytda Amina onamiz u tomonga qarab bittasi bilan gaplashar, bu tomoniga qarab bittasi bilan gaplashar, tabassum qilar, kular edilar. Ular ko'rmayotgan narsa bu İsa alayhissalomning onasi Bibi Maryam bilan Firavunning ayoli Qur'onda nomi kelgan Osiya onamizning ruhlari edi. Alloh ularni ham doyalikka olib kelib qo'ydi. Buyuk bir payg'ambarning onasi bo'lgan Bibi Maryam muborakbod qilib Amina onamizni boshini silar. Dini uchun, diyonati uchun qozonda kuyishga rozi bo'lib Qur'onda nomi kelgan Osiya onamiz dalda bo'lardilar. Fatima bilan Umma Aymana esa termilib turardi. Birdan atrofni nur tutib ketdi. Ulamolar kitobda yozyaptiki, mayli deydilar munofiqlar ishonmasin, mayli boshqalar buni ertak desin, mayli mubolag'a desin, lekin bor haqiqat shuki, u zot tug'ilganda osmonga nur taralib butun olam ko'rgan deydilar. Shundoq tug'ildi, atrofni nur tutib ketdi. Umma Aymana onamiz hamda o'sha yerda turgan doya Fatima bir-biriga ushlanib qoldilar, chunki chiqayotgan hiddan mast bo'ldilar. Bir-birlariga termilar, Amina onamizga qarar, chaqaloqqa qarardilar. Bundan oldin nechta bolaga doyalik qilgan bo'lsa ham, bunday mo'jizani ko'rmagan doya Fatima bolani qo'liga olarkan Subhanalloh dedi. Bolani kindigi kesilib tug'ilgan edi. Butun vujudlari jannat surmalari bilan, zaytunlari bilan surmalangan, zaytunlangan edi. Eng ajablanarlisi, Umma Aymanani ham, hatto Amina onamizni ham bütün o şeyde turgan iki doyani ham taajjublantirgan, hayron qoldirgan narsa tug'ilayotgan go'dak qo'li bilan avratini berkitib tug'ilgan edi. Bu holatni qo'liga olar ekan Fatima doya hayron bo'ldilar. Amina onamizga qarab, "Sen bola tug'mading, farishta tug'ding" desam yolg'on bo'lmasa kerak dedi. Bunday chaqaloqni ko'rmaganman dedi. Haqiqatda ham bundagi go'zallik, chaqaloqdan chiqayotgan hid jannat hidi edi. Amina onamizni asta qo'liga berdilar. Qo'liga olar ekan bolasidan ko'zini uza olmay qoldi. Uzoq termilib turdilar. Yuzlaridan o'pdilar. Mahkam bag'riga bostilar-da anchadan beri saqlab turgan ko'z yoshlarini chiqara boshladi. "Ey nurli bolam, munavvar bolam, hidlari muattar bolam, tug'iliboq yetim bo'lgan bolam, otasini ko'rmagan bolam. Qani endi otang seni ko'rganda edi bolam" dedilar. Bag'riga mahkam bostilar. Butun vujudlari muattarlanib ketdi. Emizdilar, ichkariga olib kirdilar. Birinchi bo'lib o'zlari emizdilar, keyin Suvayba degan bir ayol ozgina emizishga yordam berdilar. Bu Suvayba emizishligi bilan amakilari Hamza radhiyallohu anhuni ham emizganliklari uchun Rasulimiz Hamza amakilari bilan emigdosh ham bo'ldilar. Mana shunday bir vujud holatida o'zlarini zo'rg'a ushlab hujraga kirdilarda Abdulmuttalibga xabar yubordilar. Abdulmuttalib ayni paytda taof qilyotdilar. Yugurib bordilarda, "Nevara ko'rdingiz?" dedilar. Ishonmadilar. "Rostanmi? Amina tug'dilar, o'g'il tug'dilar." 80 dan o'tgan odam yosh bolalarcha yugurar edi. Kitoblarda yozadiki, yugurganda choponlari xuddi qanotga o'xshab qilpiragan deydilar. Yugurib bordilar, hujraning shundoq eshigini ochib kirdilarda to'xtab qoldilar. Keliniga qaradi, chaqaloqqa qaradi. "Mashalloh, qizim, shu bolani sen tug'dingmi?" dedi. "Shunday, nabirangiz Abdullohning merosi muborak bo'lsin" dedi. Qo'liga olar ekan keliniga yana bir bor Umma Aymana Fatima aytgan gapni gapirdi. "Bu bola emas, farishtaku" dedi. Yuzlaridagi bu nur, munavvarlik, muattarlikdan mast bo'ldi. Qo'liga olib termilib turdilar. Ka'bani tavof qildirdilar. So'ng so'radilar, "Qizim, nima ism qo'yaylik?" dedilar. "Otajon, bir narsani sizga aytmayotgan edim. Nabirangizga homilador bo'lganimdan beri 2-3 marta bir xil tush ko'rdim. Tushimda bir ovoz eshitdim. Sen butun olamni sayyidini onasi bo'lasan.
u dunyoga kelsa ismini Muhammad qo'y dedi, dedilar. Muhammadning tarjimasi maqtalanuvchi zot degan ma'noda bo'lardi. Hamd so'zidan olingan. Bu gapni eshitishiga Abdul Muttolib ham vujudlari qaltirab, Allohga qasamki, boyatdan beri nabiramga nima ism qo'ysamikin deyodim, shu Muhammad ismi tilimga kelyapti dedi. Alloh o'zi ixtiyor qilgan ism qo'yildi. Butun olamning rahmati bo'lgan Muhammad sallallohu alayhi va sallam tavallud topdilar. Ayni bu voqea mana shu Rabiul Avval oyining 9-chi yoki 12-chi Rabiul Avval kuni, dushanba kuni subhi sodiqda voqea bo'lgan edi. Siz bilan bizning ulug' zotimiz Muhammad Mustafa mana shu kunda tavallud topdilar.